Yoningga borolmadim, yuzingni ko'rolmadim, shunchalar yiroqmisan, yor? Hayotim. Man uyga qaytib bormayman. Ha? O'sha yoshlari yoqib qopti-da sizga, a? Yo'q, yo'q, hayotim, bu anu-ku, kollega-ku, birga ishlaymiz. Noto'g'ri tushunib qolding. O'sha kollegangiz bilan qo'shmazor bo'ling. Hayotim. Qani, xudo xola, duo qiling. Kattalardan bo'lsin. Ha, unaqa bo'ladigan bo'lsa, kelin, qani kelin, duo. Oxiri baxayr bo'lsin. Endi qarisi bor uyi parisi bor degandek, parini olib ketgani keldik, kelinni. Bog'imizda asrab avaylab bir dona gulimizni sizlarga beruvdik. Bir chinor desa ham bo'lardi, baquvvatli yetaman-da. Qancha qancha sovchilar eshigimizni taqillatib keluvdi. O'sha kuni uyda hech kim yo'qmidi, darvoza yopiqmidi? Esingdami birinchi uchrashuvimiz? Yo'q. Avtobusga chiqqaningda senga joy bergan edim. Qo'lingdagi paketlarni ko'tarishib yuborganimda rahmat deb duo qiluvding. Hayot. Hayotim. O'zi ertaga borib qizimni hamma seplarini olib ketmoqchi edik. O'zi ikkita pog'ovoy ro'mol bilan yamog'i bor shtampil ko'ylakdan boshqa hech narsa yo'q shekilli. Bularga e'tibor bermang, o'zi shunaqa hazillashtiring. Faqat u emas, grijlarzitlari ham bor edi. Dadasi, buncha asabiylashdingiz. O'zi qizi bori nozi bor deyishadi, to'g'rimi? Nozi vali ko'zi bor, давления si bor, grijasi bor. O'lay agar nozini ko'rganim yo'q. Ay, ay. Assalomu alaykum, Abrorjon. Adajon. Va alaykum, Dildor opa, siz ham yosharib ketibsiz. Oyjon, assalomu alaykum. Alaykum. Bo'ldi, kelin. Siz ham ko'p ham arazlavermang, ha? O'zi bitta oyog'ingiz u yoqda bo'lsa, bitta oyog'ingiz ani og'rib turibdi, o'tiring. Ada, biza hayotim bilan yarashib oldik. Voy, yaxshi bo'pti. Oling, kuyov, yeb o'tiring. Xavotir olmang, xudo xola, давно yeb bo'lgan bu. O'tiribdi mana. Yoronam, mana manni yorimning sochlari.